Мына, туугандар, Датка шаар айыл өкмөтүгө караштуу төртүнчү квартал, 17-контурда чек сатылат. 6 сотый, 20ga 30. Мына shu yer. Mana, odamlar kelishni boshladi. Mana yerda fundament quyilgan. Mana yerda mana shu uy turadi. Uydun nar jag'i mahalla. Mana bu yerda o ayol o'tirgan yerda o'ta jag'idan cho'ng yo'l o'tadi, yo'lga yaqin. Bahasi 650 ming so'm, kemi bor, suylashib, tortishib, talashib olaverasizlar. Sotib olaman degan tug'anlar videodagi nomerga telefon chalg'ila. Mana chekni usti jag'i, mana yo'l bo'ladi degan jag'i. Buni yoqda hozir mana 1,5 kilometr. Mana shu yo'l o'tgan cho'ng yo'l bo'ladi, центральный yo'l. Mana o'sha yerda bu yoqdan kelib, mana shu yo'l u uyga ketadi. Mana bu taraflari mana cho'ng yo'l chiqadida. Mana shu центральный yo'l bo'ladi. Cho'ng yo'l mana. Hozircha mashinalar yurib yo'l qilib qo'ygan. Mana bu yoq shaharga yaqin. Mana bunaqa yerlar 700, 800, 600 bo'ladi. Buni 650 deb atadi, kichkina tushirib beradi. Mana shaharga yaqin, 1,5 kilometr chiqsa chiqadi, chiqmasa yo'q.